Malibu 1 сальник si Nissanni сальник si bilan bir xil bo'ladi. Mana datchiklarga juda ehtiyot bo'lish kerak. Malibu 1 mashinasini olib qo'yganmiz, рулевой колонка lari сальник lari qo'yib yuboribdi. Hozir mana moylarini to'kib, yechib, boshqatdan сальник qoqamiz. Malibu 1 сальник si Nissanni сальник si bilan bir xil bo'ladi. Iloji boricha Nissanni сальник sini qoqish kerak. Ham прочный roq, ham yaxshiroq bo'ladi. Hozir ko'rsataman. Mana yechib, сальник larni hammasini bu yoqqa chiqarib, xudo xohlasa boshqatdan yig'amiz. Hop, сальник mana. Nissan сальник si. Ancha прочный, ancha yaxshi сальник. Mana datchiklarga juda ehtiyot bo'lish kerak. Hozir yuvib tozalab boshqatdan yig'ib, mashinaga yig'sa, egalariga yig'ib bersa, xudo xohlasa ishimiz unumli bo'ladi. Kimga shunaqa foydali xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.